Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılamız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyadaki gün tertipte bulunan haberlerine huzurunla olsun. Şıkırışımız, kaynamsız yıktınlar ekranımızı bulsun. Xitay elçisi yeni bir kıtım Uyghurlarını karaladı. 25 fevral Xitayning Birlashgan Millatlar Tashkiloti turishuq elchisi Janvada ichilayotgan Birlashgan Millatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashining 43-chi navbatlik umumiy yig'inda Uyg'urlarni yana bir qatim qaralagan. Xabarda yig'in davomida chat el muxbirlari Xitay bosh elchi Chin Shudan Uyg'urlarni nima uchun tashqi ko'rinishlari sababli tutqun qilishlar deb so'raganligi. Chin Shudan mazkur savolga javob berib, biz terrorlikka qarshi kurash qilyapmiz. Biz Uyg'urlarni saqal burut uchun tutqun qilganimiz yo'q. Biz faqat terrorlikni yo'qotyapmiz degan yolg'on so'zlar bilan haqiqatni yashirishga muxbirlarni aldashga tirishgan. Ma'lum bo'lishicha chat el muxbirlari yaqinda oshkora bo'lgan qaraqosh hujjatlaridagi Uyg'urlarni saqal qo'yganligi, hijoblanganligi, namoz o'qiganligi, dinni o'qiganligi, tuqqanlardan biror kishining chat elga chiqib ketganligi sababli atalmış asabiy hatto terrorchi to'qmati bilan tutqun qilish ahvollariga diqqat qilishga boshlagan. Anqarada axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazildi. 26 fevral Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar Birligidan tashkillangan bir hay'at Sharq Turkiston da'vosini Turkiya Jumhuriyati poytaxti Anqarada kun tartibga keltirish uchun ziyorat boshladi. Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar Birligi raisi Hidoyatullah O'g'izxon boshchiligidagi hay'at bugungi ziyoratini Buyuk Birlik partiyasining bosh markazini ziyorat qilish bilan boshladi. Partiya raisi Mustafa Dastija Apandi hay'atni markaziy ishxonasida kutib oldi. Ziyoratda hay'at Sharq Turkistonning hozirgi vaziyat ahvolini tanishtirdi hamda Turkiyada yashayotgan Uyg'urlarning talablarini yetkazdi. Suhbatdan keyin Buyuk Birlik partiyasi raisi Mustafa Dastija Apandi bilan Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar Birligi raisi Hidoyatullah O'g'izxon muxbirlarga o'rtaq bayonot e'lon qilish yig'ini ochdi. Bayonotda Buyuk Birlik partiyasi raisi Mustafa Dastija har zaman Sharq Turkiston xalqining haqliq da'vosi endi bo'lganligini bildirgandan keyin Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar Birligi raisi Hidoyatullah O'g'izxon Sharq Turkiston xalqining andishalarini o'ttirga qo'yib, xalqaroda Wuhan virusining oldini olish uchun barliq yig'ilishlar amaldan qoldirilayotgan bir paytda Sharq Turkistondagi nechta million xalqning yana lagerlarda yetayotganligini, bu masalaga xalqaro jamiyatning ko'ngil bo'lishi kerakligini bildirdi. Wuhan virusiga Xitoydagi yovvoyi hayvonlar iste'molining sabab bo'lganligi o'ttirga chiqdi. Butun dunyoga vahima paydo qilayotgan Wuhan virusi Wuhandan tarqalishga boshlagandan buyon uning Xitoylardagi ajoyib g'aroyib yovvoyi hayvon go'shini iste'mol qilish havasidan kelib chiqqanligi haqida turli obzorlar va maqolalar e'lon qilindi. Bu jarayonda Xitoydagi yovvoyi hayvonotlar bozorida sotilayotgan va yeyilayotgan hayvonlarning allaqachon g'arb dunyosidagi kishilarning tasavvuriga sig'maydigan darajaga berib yetganligi oshkora bo'ldi. Muhofizachi gazetada 24 fevral kuni e'lon qilingan bu vaqtdagi maqolada ko'rsatilishicha, Wuhan virusi tarqalgandan keyin Xitoyda yovvoyi hayvonotlar boqimchiligi bilan shug'ullangan 20 mingdan ortiq o'rin taqalgan. Bo'libmi bu virusning yovvoyi hayvonlardan tarqalganligi haqidagi uchurlar o'tirg'i chiqqandan keyin Xitoy rejimi yovvoyi hayvonlarni elib setish va iste'mol qilish to'g'risidagi yangi cheklovlarni e'lon qilgan. Buning bilan Xitoyga har yili 57 milliard funt sterling iqtisodiy qimmat yaratib berayotgan yovvoyi hayvonlar boqimchiligi og'ir zarbaga uchirgan. Xitoyning bu to'lqin orqali yezalardagi nomratlikni tugatish va yezi qishloqlarning iqtisodiy taraqqiyotini olg'a surish orzusi mo ko'pikka aylanishga yuzlangan. Halbuki bu qitimqi Wuhan virusi tarqalgandan keyin Xitoydagi yovvoyi hayvonotlar bozorida sotilayotgan va yeyilayotgan hayvonlarning turlarining ko'pligi jumladan toz, to'g'i qo'sh, tulki qatorliq tabiat dunyosining zinnati deb qaralayotgan hayvonlardan boshqa shaparang, yilan chayon va turli hasharat va qurut qo'ng'izlarning ham ko'plab yeb ketilganligi oshkora bo'lgan. Xitoydagi qonun professorlari bu ahvol haqida so'z qilib, ba'zilarining bu xildagi kasal tarqatquch hayvonlarni yo'q qilib etish bahonasida yeb tugutishi biologiyalik ko'p xillik qonuniga xiloflik qilganlikdir. Ana shu sababdan mushundoq baloyi opatlar kelib chiqadi degan. 24 fevral Xitoy Markaziy intizom tekshirish komitetining organ torbetida bildirilishicha, Xitoy 13-chi xalq qurultiyi 16-chi umumiy yig'inda qaror ma'qullanib, yovvoyi hayvon savdosini cheklash, yovvoyi hayvonlarni yeyish odatini tugutish qarori ma'qullangan. Xotanda 30 mingdan ortiq Uyg'urning xizmatga qaytishi diqqat tortdi.
Wuhan şehirden yamıravatkan korkunuşluk virüs sebebinden Xitay'daki köplügen iş oranları hizmetine eslige keltürüşte kıyınlavatkanda Xotendeki 30 mingden artık atılmış 7-5 emgek güçlerinin hizmet oranlarına kayıtkanlıkadaki haber hemmeli kişini hayran kaldırmakta. Xitay'nın Xinhua agentliğinin 25 fevraldaki haberde eğitilişçe Xotend vilayetindeki 229 karıxana oranı işlep çıkarışını eslige keltürgen bulup Bu karxanalarning mutlaq ko'p qismi yinik sanoat buyumlari va kiyim-kechak ishlab chiqarishi bilan shug'ullandigan. Bu qitim ish o'rniga qaytgan xizmatchilardan patigul virusning oldini olish uchun zavoddagi ishchilar tomoqni turkumga bo'linib yeydiganmiz degan. Xotin viloyatlik vali mahkamasidagi Xitoy kadrlar bu vaqtda ahvol tanishtirib, bu namrat dehqonlarni ishga o'rinlashtirishdagi bir muhim tadbir degan. Uyg'ur faoliyatchilar bu vaqtda fikr qilib Bu Xitay rejiminin qarab turib Uyğur dehqonlarını ölümge ittirganligidan başqa narsa emas dedi. Bunundan bir necha kun ilgari necha yüz Uyğur dehqon yaş Aqsu ve başka joylardan haqsız ayroplan orqali vaba merkezden ancha yiroq bo'lmagan Xunan ve başka ülkelerdeki zavodlarda ishlashga elib ketilgan edi. Mike Pompeo virus meselesinde Xitay ve İranni ayibladi. Birleşme Agentliğinin 25 fevraldaki haberde aytilishicha Amerika Taşqi İşler Ministeri Mike Pompeo şu günü məxsus söz qilib, Xitay ve İran hükümetlerinin virus meselesindeki cevapkarlığını ayıpladı. Haberde aytilishicha Mike Pompeo bu iki devletinin virusunun hakiki ahvalini cemaatten yoshirib, tihimi iğir bolgan ölüm yetim vakalarga sebep bolgan degan. Şunaqla İran hükümetini virusunun hakiki ahvalini aşkarlaşqa çağırgan. Mike Pompeo Xitay rejimini ayıplab, Ularning vaba haqidagi haqiqiy ahvolni xabar qilgan Amerika muxbirlarini Xitoydan chiqarib etish qilmishini keskin tanqidladi. Hamda agar Xitoy rejimi muxbirlar va doktorlarning haqiqiy ahvolini aytishga yo'l qo'ygan bo'lsa, ahvol bu qadar yomonlashib ketmagan bo'lardi deganlarni bildirdi. Ma'lum bo'lishicha Irondagi virusning haqiqiy ahvoli noma'lum bo'lib, Xitoy bilan Iron birdek bu jihatdagi ahvolni xalqdan yashirmoqda ekan. Amerika askerleri Wuhan virusu bilen yuqumlandı. Bugün Amerika avazı doğru bergen haberde malum bolışça, Koreyada turuşluk Amerika askeri Wuhan virusu bilen yuqumlanğan. Haberde Koreyada turuşluk 23 yaşlıq bir Amerika askerinin Wuhan virusu bilen yuqumlanğanlıqı, nöbetli mezkur askerinin başka bir orunda ayrım davalını vatqanlıqı. Ondan başka 18 Koreya askeri Wuhan virusu bilen yuqumlanğanlıqı bildirildi. Xabarda oldin qayinin 20-ci günü Koreyada virus bilan yuqumlanish ahvoli ko'rilganligi, bir oy ichida Koreyadagi yuqumlanish ahvoli tez sur'atda kengayganligi. Bugungi sonliq ma'lumotlarda Koreyada yuqumlanganlarning soni 1146 ga yetganligi bildirildi. Ma'lum bo'lishicha Wuhan virusi Koreya harbiy sohasida tezdan kengaygan bo'lib, Koreya davlat mudofaa ministri virusning texmo kengayib ketishining oldini olish uchun 9230 askarni ayirib ko'zishga boshlagan. Azam Mujahid Hindonoziyada Sharq Turkistonning ovozi bo'lmoqda. 10 yanvar Istiqlol televiziyamizda ochiq suhbat programmasiga qatnashib, o'zining ilgirki va yaqinqi Sharq Turkiston ziyorati jarayonida ko'rgan va his qilganlarini Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkiston xalqiga selayotgan zulmning tasvirligisiz ekanligini va oxirgi ziyoratidan keyin butun hayotini bu xalqning dardini anglatish qaroriga kelganligini bildirgan Hindonoziyalik faoliyatchi Azam Mujahid Izulhaq Türkiye'den kayıtıpla Hindonezya'nın her kaysi şehirlerde Şarkı Türkistan'daki Xitay tecavüzcülüğünü eçip taşlamakta ve halkımız çekibatkan zulümlerini halkı tonuşturmakta. Şarkı Türkistan halkının dert elemlerini Hindonezya halkıya tonutuş ve Xitay'nın hakiki yüzünü öz halkıya eçip biriş arkalık halkını uygutuvatkan qeyrindişimiz Azam Mujahid Izulhaq'ın bu halis hizmetlerine utuq dileyimiz ve minnettarlıkımızı bildirimiz. Tehrandan İstanbul'a kelayotgan ayroplan Anqaraga ciddi qondirildi. 24 fevral gazete duvar bergen haberde bildirilishicha Tehrandan İstanbul'a kelayotgan ayroplanda koronavirus bilan yuqumlanuvchi bor degan guman bilan Anqaraga ciddi qondirildi. Haberde Tehrandan İstanbul'a qarab kelayotgan Türkiye ayroplani ichidagi yo'lovchilar arasida yo'lovchilar ichida Wuhan virusi bilan yuqumlanganlarning bor ekanligi guman qilinganligi sababli jadal chiqqanligi. Yolucular içinde birkaçı kişinin tolu götürüp başkalarının gumanını kozgap koyganlığı şu sebeple ayroplan Ankara'ya ciddi kondurulup ayroplandaki yolucularının küzdüş astığı elinganlığı. Bu yolucularının 14 gün küzdüş astığı elinganlığı bildirilgen. Tünügün geçte Türkiye Sahiye Ministerliği Ankara'ya ciddi kondurulgan yolucular hakkında malumat verip
Dastlabki tekshirish natijasida ayroplandagi 17 kishining beden temperaturasi normalsiz chiqqanligi. Texamo ichkirlab tekshirish orqali yo'lovchilar ichida hech kimning Wuhan virusi bilan yuqumlanmaganligi, virus bilan yuqumlanganligi gumon qilingan kishining kana yallug'i sababli yo'talganligini bildirdi. Ma'lum bo'lishicha Iran Turkiya uchuvchilari 10 martgacha to'xtatilgan bo'lsa-mu, biroq Tehran Istanbul uchuvchilari tex to'xtatilmagan edi. Ayroplandagi 132 kishi 14 kun maxsus rayonda ko'zildigan. Amerika bilan Hindiston mudofaa kelishimi imzoladi. Kunlik rasmiy ziyorat uchun poytaxt Yangi Dehliga yetib borgan Amerika prezidenti Donald Trump va Hindiston bosh ministri Narendra Modi birlikda axborot e'lon qilishini o'tkazdi. Amerika prezidenti Donald Trump ziyoratining unumli bo'lganligini bildirib, bugun Hindistonning 3 milliard dollardan ortiq qimmatga ega dunyoda eng ilg'orlardan bo'lgan Apache va MH-60 Romeo tik uchuvchilarini o'z ichiga olgan Amerika harbiy uskunalarini sotib olish kelishimlari orqali mudofaa hamkorligimizni taraqqiy qildirdik. Bular o'rtaq mudofaa iqtidorimizni kuchaytirdi dedi. Prezident Trump Hindiston bosh ministri Modi bilan terrorlikka qarshi turish masalasida fikr birligi hosil qilganliklarini ta'kidladi. Hindiston bosh ministri Modi prezident Trump va hay'ati bilan ikki davlat sheriklik munosabatining mudofaa, xavfsizlik, energiya, savdo va xalqlar o'rtasidagi rishtalar qatorliq muhim taraflarini muzokara qilganliklarini qayd qildi. U ichki xavfsizlik kelishimining ikki davlat o'rtasidagi hamkorliklarni texamo kuchaytirganligini eskartib, Hindiston armiyasining ta'lim tarbiya manevrlarining ko'pinchisini Amerika armiyasi bilan o'tkazganligini xotirlatdi. NATO'ning Dynamic Manta 2020 harbiy manevri boshlandi. Shimoliy Atlantik Akti tashkilotining suv osti paroxotlariga qarshi havo, suv usti va dengiz ostidagi hamkorlikni kuchaytirish, urushga tayyor holatda turishni nishon qildigan Dynamic Manta 2020 harbiy manevri boshlandi. Italiya dengiz armiyasining sohibxonligida Sigiliya orolining sharqiy sohillarida boshlangan manevrga Turkiya, Italiya, Fransiya, Germaniya, Gretsiya, Ispaniya, Angliya, Kanada va Amerika Qo'shma Shtatlarini o'z ichiga olgan Shimoliy Atlantik Akti tashkilotiga a'zo 9 davlat qatnashmoqda. Yaqindan buyon Sharqiy Oq dengiz va O'rta Oq dengizda milliy qo'mondonlik nomi ostida 10 urush paroxoti bilan vazifa o'tayotgan Turkiyaning milliy haq-huquqlari ham manfaatlari bor joylarda Turkiya bayrog'ini lapildatayotgan Turkiya dengiz armiyasi Shimoliy Atlantik Akti tashkiloti harbiy manevrlarini eng ko'p qo'llagan dengiz armiyalari qatoridan o'rin olgan bo'lib, bu qadimgi manevrdimi mavjud itini kuchlik shaklda his qildirmoqda. Bu qadimgi manevrga Turkiya Jumhuriyeti dengiz armiyasidan Barbaros nomli qo'g'dug'ichi paroxotlardan TJG Salih Reis, Preveze tipli suv osti paroxotlardan TJG 18 mart va P-235 tipli dengiz qorovulxona ayroplani qatorliklar o'rin olmoqda. Gabia tipli TJG Gazi Antep nomli qo'g'dug'ichi paroxotmi 6 mart kuni oxirlashadigan manevrni qisman qo'llamoqda. Tashkilotlar birligi hay'ati kichik chakmaja rayonlik hukumatni ziyorat qildi. 25 fevral xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligidan tashkillangan bir hay'at Istanbul kichik chakmaja rayonlik hukumat boshlig'i Turan Bedirxon o'g'lini ziyorat qildi. Hay'at Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi Hidoyatulla O'g'izxonning boshchiligida tashkillangan bo'lib, hay'atni Turan Bedirxon o'g'li ishxonasi kutib oldi. Hay'at Turan Bedirxon o'g'liga Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizayotgan bostirish, qirg'in qilish jinoyatlari, kichik chakmaja rayonida yashayotgan Uyg'urlar masalasi va ular duch kelgan qiyinchiliklarni tanishtirdi hamda qiyinchiliklarni qanday hal qilish yo'llari haqida muzokara olib bordi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz mushada oxirlashdi. Atki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi.